Assalomu alaykum. Skaner klassdan foydalanish to'g'risida gaplashib kelyapmiz. Bugungi darsimizda ham skaner to'g'risida gaplashib davom etamiz. Hozir xudo xolasa skanerlardan foydalanayotgan vaqtda muntazam ifodalarni ishlatishni o'rganamiz. Ko'rinib turgandek, mana shu disk ichida vaqtincha papkani ichida fayl degan matnli dokument faylim bor. Bu fayl ichini ochib qarasak, ushbu matn yozilgan nazar, munozara, kazarma, nazar, zarur. Shular ichidan zar qatnashgan so'zlarni topishga kod yozamiz. Demak, biz yozgan kodimiz shuning ichidan faqat zar qatnashgan so'zlarni bizga ajratib chiqarib berish kerak. Uning uchun birinchi navbatda fayl obyektini yasab olaylik. Faylimiz C-disk ichida vaqtincha degan papkani ichida joylashgan. Fayl nomi fayl, kengaytmasi tekst. Faylni yasab olganimizdan keyin muntazam ifoda yasab olaylik. Muntazam ifodani string tipli qilib yasab olaylik. Har qanday belgilarning orasida zar qatnashgan bo'lsa, avvalda ham, oxirida ham. Atrofida har qancha belgi bo'lsa ham bizga ahamiyati yo'q. Endi muntazam ifoda o'rganayotgan vaqtimizda aytganda esingizda bo'lsa, pattern klassdan foydalanib, muntazam ifodamiz obyektiga nom berib, undan keyin obyekt yasayotgan vaqtimizda pattern klassini compile degan static metoddan foydalanib, uni argumentiga o'zimizga kerakli muntazam ifodani uzatamiz degani. Endi muntazam ifodani tartibda yasab bo'ldik. Navbat skanerdan obyekt olishga keldi. Scanner faylni olib keladi. Sekin ochib, shu yerga aytamizki, manbari endi biz ko'rsatgan tartibda o'qitarish kerak bu. Shart tekshirayotgan vaqtda manbari has next tartibimiz bor bo'ladigan bo'lsa, biz ko'rsatgan tartib uchrab qoladigan bo'lsa, uni ekranga yozib chiqarib bersin. Biz berilgan tartibni topib manbani ichidan chiqarib bersin. Shu bilan kodning asosiy qismi nihoyasiga yetdi. Agar biz bergan tartib topilmay qoladigan bo'lsa, kursorni ozgina surib qo'yish uchun manbani next degan metoddan foydalanib qo'yamiz shekilli. Hozirda yana qizil chiziq chizib qo'yapti, chunki biz buni try catch bilan o'ramadik. Alt bilan blok qo'ygandan keyin sirilgan tepa pastga bossam, o'tib ketaveradi nihoyagan joyga. Qarang qilib ko'raman. Zarda topdi. Nimaga topdi? Sababi buni ichida zar qatnashyapti. Munozarani ham topdi, kazarmani ham topdi, nazarni ham topdi, zarurni ham topdi, zarbni ham topdi. Buldozerni topmadi. Sababi buni ichida zar qatnashmagan. Lazerni topmadi, bozorda, televizorda topmadi. Endi biz orasida or qatnashgan, ori bor bo'lgan so'zlarni topib ekranga chiqarib beradigan bo'lsak, buni ham chiqarib beraveradi. Bozorda, bozorda, televizorda, ziravorda or degan joylari bor ekan. Biz endi ichida oz degan narsalari borini topib ekranga chiqarib bersak, ichida munozarada, buldozerda, ozorda, hozirda, bozorda oz degan joyi bor ekan. Shuni ham bizga chiqarib beryapti. Demak, skaner degan klassdan foydalanib, o'zimizga kerakli tartibga mos tushuvchilarni ham chiqarsak bo'lar ekan. Buning uchun muntazam ifoda va tartib yasab olishimiz kerak ekan. Aslida override qilingan ikki xil metod bor. Birinchisiga patterndan olingan obyekt ko'rsatilayotgan bo'lsa, ikkinchisiga muntazam ifodani o'zini ham berib qo'yish mumkin. Pattern emas, muntazam ifodani o'zini ham yozib qo'ysa bo'ladi. Agar biz shunaqa qilayotgan bo'lsak, bizga pattern klassdan obyekt olishga ham hojat qolmaydi. Bu klassni import qilishimizga ham hojat qolmaydi. Organize qilib qo'ysak, kodimiz undan ham ixchamlashadi. Hozir endi kodni ishga tushirayotgan bo'lsam, natija bir xil. Shu bilan keyingi darsimizda ko'rishguningizcha xayr, salomat bo'linglar.